O'zimiz mashina. O'zimiz mashina emas, birovda mehnat qilib olgan mashinasi. Boring chi, tursin. Siqilyapti. Qanaqa yo'qmaning bitimizsan. Bo'ldi aka, o'zlashmang aka. Qizillashmang. Azillashmang aka. Sen bo'lding. Qo'lingdan kelganini qil, shundaymi? Yibar ekansan, men seni prank qilmoqchi emas edim, shundaymi? Umuman prank qilmoqchi emas. Qo'lingdan kelganini qil. Qarang, aytgan shu qil. Qarab tur, YouTube'ga qo'yib yuborsam. Olagan. Assalomu alaykum qadrli youtuberlar, sizlar bilan yana bir bor ko'rishib turganimdan bag'oyatda xursandman. Sizlar bilan O'zbekona TV va albatta Qahramon Namozov. Umid qilamanki, o'tgangi prankimiz sizlarga juda ham yoqdi va kommentariyada kimni prank qilishimizni yozib qoldiringlar deb yozgan edim. Shunga ko'ra ko'pchilik o'zining fikrini yozib qoldiribdi. Shulardan eng ko'pi Davronov 2000 ga prank qiling deb ko'proq yozishibdi va layklar o'sha kommentariyaga ko'proq yozilibdi. Xullas, bugün Davronovni prank qilamiz. Buning uchun biz u bilan yaqin insoni Suhrob akaga telefon qilamiz. Suhrob akaning nomerini topdim. Men o'zim unchalik tanishmasman, lekin hozir gaplashamiz. Suhrob aka Suba Pro, ko'pchilik tanisa kerak. Assalomu alaykum. Suhrob aka, yaxshimisiz? Rahmat, xudoga shukr. Sizlar bo'layotgan bizda qilmadimi aka? Yo'q, bemalol aka. Qahramon Namoz O'zbekona TV YouTube. Ha, bo'ldi, aka. Tanim, yaxshimisiz? Chatimiz. Rahmat aka. O'shanga o'tgangi qo'ygan prankimizda ko'pchilik Davronov 2000 prank qiling deb ko'proq yozishgan ekan. Shunga ozgina yordam bera olasizmi degan joyim bor edi aka. Bo'ldi, bo'ldi aka, nima xizmat sizga? Shunga hozir biz Aziyani yonida kameralar qo'yib tayyor bo'lib turamiz. Shu agar vaqti bo'lsa, olib kelib bersangiz, Aziyaga olib kelib bersangiz dedik. Bo'ldi, aka, boshqa joyga emas, Aziyaga. Faqat Aziyaga, Aziyaga. Ozgina yengil hazilimiz bor. O'sha Aziyani o'ziga kelib tepaga chiqib ketaverasiz, biz ba'zi syomkani qilib olamiz. Faqat anchagacha pastga olib tushmay turasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Qanchalarda borish kerak Aziyaga, aka? Shu vaqtiga qarab kelaverasiz aka, biz chatda kutib turamiz. Bo'ldi aka, telefon qo'yaman bir soat. Bo'ldi aka, rahmat. Xo'p, bo'ldi. Mana azizlar, Suhrob aka bilan gaplashdik. Demak, Suhrob aka nimani Davronov 2000 deb atga olib kelib beradi. Biz qolganini birgalikda kuzatamiz azizlar. Ketdik. Mana azizlar, hozir ular Aziya supermarketiga chiqib ketishdi. Suhrob aka olib chiqib ketdi. Endi biz borib zo'r ish qilamiz. Ketdik. Shu nimani Davronovni mashinasi, hozir bir chiroyli rasm va yozuv chizib qo'yamiz. Pomada.
O'zimiz mashina. Şimdi hazır çıkandan ki reaksiyasını koyalım. Ne var böyle ki? Ne var ki? Çıkış yaptın mı? Bilmedim. Telefonunda zapsı yok öyle. Zapsı yok öyle. Uçurmayın mı bu şey? Vakıl geçiyor mu? Sen uçurmayı koyarsın mı bu işten? Hala kabul kadar ki ne? Bilmedim. Ne var ki? Bu geliyordu. Geliştim. Ha, otur yaptım işte. Görmedi ya. Bilme yaptı ya. Degene gün gel. Ekber. Ekber ya. Как раз мне. Ты чем бормей тури, не? Barın, barın, barın ne? Barın siz barın ne oluyor? Bu iş barın tek kim ben barım arkadaşlar. Barın. Barın, barın, barın. Cehet olsun. Sıkılıyor. Barın. Zapsi ona da. Ha, barın. Zuk diyor aktiz mi? Barın prank edeni arkadaşlar çetir barım ama. Siz barın? Ha, barım ama barım, barım. Moykiye haydar ya ki moyka kabiram o zaman hazır düşündün. Hayır abi o zaman bu olan. Uçurup koyan. He bol bol uçuruz. Onu koyur onu. Bu hana kanal bu, kays kanal bu. Thank you.
bankga kirib chiqasan. Moyki yo'q ekan hali. Shuncha ekan mashina. Hazilmasdi. Voy, kech. Qatdan lo shoshilayotgan bo'lganda. Ya, o'zim. Mashina qoldi, uyga ketishim kerak bo'lib qolganda. Sraz o'zim qo'ydim. Qo'ydirishda emas bu, aka. Na seriozni deb to'layapsan, prank oldi. Aka, shoshilayotgan bo'lganda chi hozir, aka, qatdan bilasan. Yo, bari bir yozib ketgan moykada yudirib olsin. Ketmaydi, aka. Pamadan qarang, xijolat qanday boraman moykaga hozir mashina qildim. Ha, bari bir kirib moyka qilasan, aka. Prank. Men bilan gaplashadi. Men hazilni ko'taraman. Mani mashinam. Ko'p hazilni ko'tarsa, ko'tarmas. Bu mani mashinam. Yo, keyin hazilni hamma nima blogerlar TikTok'da to'g'ri. Men aka TikTok ham, bloger ham emasman. Men post o'zim uchun olaman. Menga bunaqa narsa kerak emas. Telefon qilib aytib qo'yganlar endi pastdan ko'rganda mayli edi. Bilib, shoshilayotgan bo'lganda jallab sizga bo'lardi-da, o'z bilib. Moykiga ham borib olmaydi-da bunaqa bo'ldi, tushunyapsizmi? Ay, shuncha yo'lda keldi yo, aka, hech narsa qilmadi. Ay, nima, chiroyli gaplash kelish, yo, ketdik, dertkilash kelganda, o, kelmasin, ashta og'ishin cho'g'dan bo'ldi. Bo'ldi, muammosi yo'q, aka, yuqdirib beramiz, bag'ondan kelib. Muammo emas, endi aka, g'alati narsa-da, moykiga pamada bilan kirib borsiz, g'alati tushunishadi-da. Bo'ldi, aka, YouTube'ga qo'ymaymiz, shuni ustimizdan ko'chasiz. Aka, xohlagan joyingizga qo'ying, aka, farqi yo'q. Yito işte. Prosta aka oz moyka qanday boraman deb o'zingiz o'ylab pamada bilan o'ngan. Dug'iyinsi tofu g'alati emasmi? Simaylikka nima bo'l? Jallab bir hujjat qilaman sizga. Hazil deydilar-chi aka. Nima? Nima yo'q? Ha bo'ldi. Ta'sir. Ha, bilib. Nima qilmasa urushmagin. Opa urushganmi gaplashyapman ochiq. Ha bo'ldi. Bu na, emel video. Hamma to'g'ri qabul qildi, to'g'ri qabul qildi. Hamma emasman, hammani xarakter har xil. Bo'ldi, nima muammo aka, hozir moyka qidiraveraman. Bu ishdan yig'ishtiringlar aka, seriozmi? Men tanishlarimga yo'q narsalar qilmanglar, aytdim, seriozmi? Hammani har xil sharoiti bor. Bilaymi? Bo'ldi, nima muammo bo'ladi? Bo'ldi, bitta gap chaynar olmayman, xo'p, yoki na qiling bo'ldi. Mashinani asl qilmanglar, aytdim, bunga ham sol yetta bettaga yoki dari qolganlarga. Narsalarni yig'ishtiringlar. O'zingiz shu sohada yuribsiz. Ha, men aka, men u narsaga qiziqib olmayman. Prosta vaqt karantinchi mashina bo'lib ketdi. Xolot, men anaqa narsa yo'q. Men o'zi ishim bor, o'qilgan joyim bor. O'zingiz moy yig'ishtiring. Yo, moyga kerak emas, aka. Prosta bundan narsalarni yig'ishtiringlar. Iloji bo'lsa YouTube'da chiqib ketinglar. Biz bunaqa detski narsa qilmaylar. Qilsanglar, normal narsa qilinglar. Ha, bo'ldi. Sizga aka, bu YouTube'ga qo'yilmaydi, boshqa bo'lmaydi. Bo'ldi. Men YouTube'imni yig'ishtirishimga siz yig'ishtiring, yana ki yig'ishtiraman, ki o'z uchun yaxshi bo'ladi, ki keyinchalik. Ha, bo'ldi, siz bilan to'xtadi deb. Ahyarli. Ma'e, sizni prank qildingmi? Bu YouTube'ga qo'ymang. Qolganlarni ham o'chirib yuboring, ki bu sheriklarimga ham yaqinlashmanglar, sheriklarimga narsa qilmanglar. Shu agar qo'yma desangiz qo'ymayman, boshqa bo'ldi. Ki yig'ishtiring, garoji gap qo'ymang. Deskilasiz. Nima qilasiz aka? Qo'lingizni nima qilasiz? Men nima deyapman sizga? Yig'ishtir deganda yig'ishtir aka, senga to'g'ri chiroyli gapiray. Sansirab gapiray. Chiroyli tushunmayapsiz, aka gapirsan. Ha, tushunyapman. Sizga o'zingizga aloqador joyim bo'ldi. Sizni nimangiz YouTube'ga qo'yilmaydi, men keyingi faoliyatimga vaqt to'sqinlikdan. Aka, shunday yig'ishtiring. Realni shunday yig'ishtiring bo'ldi aka, seriozmi? Bo'lmasa videotingiz boshlansa, men sizni nima qo'yaman aka, seriyoz yo'q qo'yaman, dokumentda kanal tanlaysiz. Qanaqa yo'q qo'yaman, bitirsiz aka. Akala, davay, ey bol. Bo'ldi, qil san ham bo'ldi. Davay, sharmanda qilmasan. Davay, qara. Iding qo'y. Ey, gap kerak emas, berlar. Bo'ldi. Bo'ldi, gapi bo'ldi. Ko'rishamiz bo'ldi. Sizlar bilan boshqacha gaplashamiz.